Seni o'g'irlash oson bo'lmadi, Laylo. Ana endi umrimiz oxirigacha birga bo'lamiz, Laylo. Oy yuzingni bir ko'ray. Assalomu alaykum. Siz kimsiz? Man Layloxonni erga tegmagan xolasi bo'laman. Ming bor uzr, xolajon. Sizni o'zim uyingizga kuzatib qo'yaman. Bir ishni boshladingizmi, oxiriga yetkazing endi, mullaka. Hozir choy damlab kelaman. Ha, nima bo'ldi, mullaka? Tasavvur qilardim. Birga yashashimiz.